Afsonaviy imperiya qurgan Chingiz xonning butun hayot haqida ko'plab afsonalar mavjud. Hattoki uning o'limi ham tadqiqotchilar uchun juda ko'p savollarni qoldiradi. Olimlar hali ham ulkan imperiya yaratuvchisining o'limi sababi haqida bahslashmoqda. Turli xil farazlarni ilgari surmoqda. Shu farazlardan 4-tasi. Birinchi taxmin. Chingiz xon otdan yiqilib o'lgan. Yozuvchi Valentina Sklarenko o'zini Chingiz xon kitobida Mo'g'ul hukmdorining o'limi haqidagi rasmiy versiyani keltirgan. Uning fikricha, Tang'utlar bilan jang paytida ehtiyotsizlik tufayli Chingiz xon otdan yiqilgan va kechqurunga borib jarohat tufayli nobud bo'lgan. Ikkinchi taxmin. Vabo yoki o'latdan o'lgan. Keyingi tekshiruvlar va tadqiqotchilar Chingiz xonni o'latdan o'lgan bo'lish mumkinligi haqidagi farazlarni ilgari surishmoqda. Bunga dalil sifatida o'sha davrda tarqalgan kasallik epidemiyasi haqidagi faktlarga tayanishmoqda. 3-chi taxmin. Chaqmoq urgan. Xitoy afsonalariga ko'ra, uni ma'budlar jazolab, chaqmoq yuborgan. 4-chi taxmin. Tadqiqotchi Pavel Kotov o'z maqolasida Chingiz xonning o'limini qariganda asir tushgan osiyolik navjuvonga uylangach, birinchi kechadagi jinsiy aloqa vaqtida o'lgan degan taxminni ilgari suradi. Ayrim taxminlarda navjuvon o'rniga fohishalar quchoqida o'lganligi haqida ma'lumotlar bor. Sizning fikringizcha u qanday o'lgan? Kommentda qoldiring.